Davom etamiz. Isroil va Hamas o'zaro kelishuvga erishsa, G'azo sektorida 40 kungacha tinchlik sulhi kuchga kiradi. Vositachilar va tarafdorlar tomonlarni murosaga chaqirmoqda. Yevro hududida Fransiyaning iqtisodiy o'sishi tezlashgani yengil resessiyadan chiqish imkoniyatini oshirdi. G7 davlatlari 2035-yilgacha ko'mirdan voz kechish bo'yicha kelishuvga erishdi. Global mediadagi shu kabi yangiliklar sharhiga navbat beramiz. G'azoda o't ochishni to'xtatish bo'yicha vositachilar ishtirokidagi muzokaralarda nisbatan siljish kuzatilyapti. Hamas oldiga vaqtincha tinchlik evaziga asirga olingan 33 nafar isroillikni qaytarish sharti qo'yilgan. Bu barqaror tinchlikni tiklash deb atalayotgan amaliyotning birinchi bosqichi. Ikkinchisida Garuda bo'lgan Isroil harbiylari va marhumlarning jasadlarini qaytarish evaziga falastinlik mahbuslarni ozod etish ko'zda tutilgan. Bir necha oydan buyon boshi berk ko'chaga kirib qolgan muzokaralarda takliflar qabul qilinsa, bu urushni tugatish yo'lidagi muhim qadam bo'ladi, deydi ekspertlar. Aks holda G'azo sektoridagi vaziyat chigallashishi, Isroil anklav janubida 1 million falastinlik boshpana topgan Rafaq shahrini egallash uchun keng qamrovli hujumlarni boshlashi ehtimoli katta. AQSh tinch aholi o'rtasida qurbonlar soni ortishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida o'z ittifoqchisini bunday keskin harakatdan tiyilib turishga chaqirmoqda. Hozirda Isroil Hamasning kelishuv bo'yicha javobini kutmoqda, deydi xalqaro nashrlar. Fransiyaning iqtisodiy o'sishi birinchi chorakda tezlashdi va Ispaniyada ham kutilganidan ko'ra yaxshiroq natija kuzatilmoqda. Bu o'z navbatida Yevro hududining yengil retsessiyadan chiqish imkoniyatini oshirdi. Parijda joylashgan INSA agentligi ma'lumotiga ko'ra, mintaqaning 2-yillik iqtisodiyotidagi yalpi ichki mahsulot o'tgan yilning so'nggi 3 oydan boshlab 0.2%ga o'sdi. Tahlilchilar 0.1% miqdordagi iqtisodiy o'sishni taxmin qilgan. Ispaniya iqtisodiyoti ko'rsatkichlari birinchi chorakda 0.7%ga yuqoriladi, vaholanki ekspertlar tomonidan 0.4%lik pasayish bashorat qilingandi. 2023-yilning ikkinchi yarmida yuqori inflyatsiya, foiz stavkalarining ko'tarilishi va talabning pasayishi kuzatilgan Yevrozonada ijobiy dinamika qayd etila boshladi. Mintaqani jonlantirishga yordam beradigan Germaniyada sanoat sektoridagi beqarorlik ham ortda qoldi. Yevropaning janubi pandemiyadan keyingi turizm rivojlanishi, eksportning kuchayishidan foyda ko'rmoqda. Katta yettilik mamlakatlari bosqichma-bosqich ko'mirdan voz kechmoqchi. Tomonlar og'zaki kelishuvga erishdi. Bu boradagi rasmiy hujjat esa 30 aprel kuni imzolanishi rejalashtirilgan. Shu kuni iqtisodiyotni dekarbonizatsiya qilish bo'yicha strategik rejalar ham e'lon qilinadi. Aslida katta yettilik davlatlari 2023-yildayoq qazilma yoqilg'ida ishlovchi elektr stansiyalarini bosqichma-bosqich to'xtatishga uringandi, ammo keyinchalik ular bir to'xtamga kela olmadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti esa iqlim o'zgarishlarining oqibatlari kuchaygani sabab dunyo mamlakatlarini muqobil manbalardan foydalanishga chaqirmoqda. Dubaydagi COP28 konferensiyasining yakuniy hujjatida ham aynan shunday talab qo'yilgan. Bu yil G7ga raislik qilayotgan Italiya 2025-yilgacha Sardiniya orolidagidan tashqari barcha ko'mir elektr stansiyalari faoliyatini to'xtatmoqchi. Hozirda elektr energiyasining 26% ko'mirda ishlaydigan stansiyalardan olinadigan Germaniyada ham 2038-yilgacha ushbu manbadan to'liq voz kechish reja qilinmoqda.